Hammalarga, xudo xohlasa, biza Ramazon oyi kuniga скидка qilib berdik akamlarga. Kimga mana shunaqa скидка da чехол, полик, ruj чехол, торпедка lar kerak bo'lsa, bizga kelaverasizlar, biz оптом dan ham qilib beraveramiz. Оптом ga ham doniga ham bor. Полик ka keladigan bo'lsa, полный mana chiroyli bo'lib turibdi. Ko'rayotgan bo'lsanglar o'zinglar ham. Keyin торпедка ga ham qo'yib berdik akamlarga, chiroyli qilib. Keyin ruj чехол, алькантара bo'ladi, hamma qilsanglar ham bemalol. Чехол ga keladigan bo'lsak, полный sportidan qilib berdik. Qora, серый oqdan qilib berdik. Mana o'zinglar ham ko'rsanglar qanaqa turishini bilasizlar. Orqa сиденье ga keladigan bo'lsak, orqa сиденье ni mana buni ko'rasizlarmi, o'zi mehr turibdi bu. Ha, bagaj anaqaga keladigan bo'lsak, полик ka keladigan bo'lsak, oyoq tagiga полный mana chiroyli bo'lib turibdi. Ha, bu yog'iga suyalarganga mana bunaqa joyiga полный o'tadi, ko'rasizlarmi? Chiroyli bo'lib turibdi. Kimga mana shunaqa чехол lar kerak bo'lsa, bemalol kelaverasizlar. Sergeli mashina bozoriga. Оптом da ham, donaga ham bor. Kimga mana shunaqa qiziq bo'lsa, bemalol o'zimiz aloqaga chiqaverasizlar.